Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, mavzu turkumidan beri borilayotgan ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Bizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, biz qadimiy yozma yodgorliklar haqida bir qancha ko'rsatuvlar tayyorlab e'tiboringizga havola etganmiz. Maqsadimiz tariximizni qadimiy yozma yodgorliklarda yetib kelgan ma'lumotlarni yanada chuqurroq o'rganib, teranroq anglagan holda sizlarga uni mazmun mohiyatini yaxshiroq yetkazish va xalqimizning bu borada tarixiy bilimlarini oshirish hamda buyuk o'tmishimizdan faxr tuyg'usiga o'z hissamiz qo'shsak ajab emas. Shunday ekan, bugun biz yana bu mavzuga qaytishni maqsad qildik. Ya'ni sug'd yozma yodgorliklarining muhim, xususan Muxtog'i sug'd arxivi nomi bilan mashhur turkumi va bu turkumning hujjatlarining mazmun mohiyati haqida sizlarga bugun ma'lumot bermoqchimiz. Va shu maqsadda studiyamizga taniqli sug'dshunos olim, tarix fanlari doktori, professor Mirsodiq Isoqov hamda ularning shogirdlari manbashunos tadqiqotchi Botir Abdullayevlarni taklif etganmiz. Assalomu alaykum ustozlar, dasturimizga xush ko'rdik. Yuqorida aytib o'tdim, mana biz yozma yodgorliklar haqida ko'p ma'lumot berganmiz, biroq har bir haqida ham, ya'ni mana aynan bugungi mavzuimiz haqida to'liq biz kengroq ma'lumot berganmiz deya ayta olmaymiz. Shuning uchun biz bugun yana shu mavzuga qaytishni maqsad qildik. Keling, dastlab mana shu sug'd, ya'ni sug'diyona deb atalgan mamlakatni ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy, umuman geografik o'rni haqida kengroq tomoshabinlarga dastlab ma'lumot bersak. Marhamat, Botir aka. Sug'd bu nihoyatda qadimiy o'lkalardan biri. Asosan sug'd deganda hozirgi Zarafshon va Qashqadaryo vohalari tushuniladi. Hozir kunda bu hudud O'zbekistonning janubi, sharqi va Tojikistonning sharqiy hududlariga to'g'ri keladigan hudud. Qadimda bu hudud Sug'uda deb manbalarda tilga olinadi. Sug'uda deb ilk bora manbalarda Ahmoniylarga tegishli bo'lgan Dorobirning qoyatosh yozuvlarida Sug'ud so'zi bilan tilga olingan bu hudud. Aslida uning ma'nosi sug'uda degani unumdor yer degani. Avestada ham keltirilgan ma'lumotlarda sug'da gava deb beriladi. Gav o'zagida gov, ya'ni sigir, qoramol, ya'ni unumdor yerda ko'proq chorvaning bo'liqligi, chorva mollarining to'qligi haqida gap boradi. Ana bu o'lkamiz, demak, O'rta Sharq hududida juda ham tarixda chuqur iz qoldirgan mamlakat hisoblanadi. Ayniqsa Sug'dning Sogdiana ma'nosida, nomi sifatida tilga olinishi bu bevosita greklar, ya'ni yunonlar kelganda, Aleksandr Makedonskiy bosib kelgan paytda shu voqea tafsilotlari bilan bog'liq tarixiy jarayonlarda Sogdiana deb tilga olinadi. Aslida bu sug'dga tegishlilik ma'nosini bildiradi. Sug'dniki, sug'dga tegishli degan grammatik jihatdan bu uncha to'g'ri emas. O'shaning uchun talaffuzda sug'd degani ancha to'g'ri talaffuz bo'lgan bo'ladi. Endi adabiyotlarga sug'd Sogdiana deb kirib ketgan. Demak, shu sug'd davlati qadim-qadimdan miloddan avvalgi 1-minglik o'rtalaridan mavjud davlat. Uning gullab yashnagan davri asosan milodimiz boshlaridan ilk o'rta asrlar davriga to'g'ri keladi. Bu paytda Buyuk Ipak yo'li shakllanib, Buyuk Ipak yo'li orqali savdo jonlangan payt sug'diylar nihoyatda mohir savdogar bo'lgan. Sug'diylar tili jahonning savdo tiliga aylandi. Sug'diylar yaxshi ham savdogar edi. Savdo munosabatlari bilan sug'diylar sug'd hududidan tashqariga chiqib ham savdo munosabatlarini amalga oshirishi natijasida sug'd madaniyati o'ziga xos madaniyati sug'd hududlaridan tashqariga chiqib boshladi. Shu jumladan tili va yozuvi ham. Turgan gapki, yozuv madaniyati, yozuv kishilik tarixida eng buyuk kashfiyotlardan biri desak ham bo'ladi. Ana shu sug'd tili xalqaro savdo tiliga aylandi. Sug'd yozuvi sug'd hududidan tashqariga chiqdi. Bir uchi Yaqin Sharqdan, ikkinchi uchi Xitoy devorlarigacha, Xitoy hududlarigacha. Ana bevosita sug'dni ravnaq topib, iqtisodiy jihatdan ham siyosiy jihatdan ravnaq topib rivojlangan davri milod boshlaridan ilk o'rta asrlar davri
ta Arab xalifaligining O'rta Osiyo hududlariga kirib kelish davrigacha bo'lgan hududlarda nihoyatda gullab yashnagan davri hisoblanadi deb. Ana shu davrda So'g'd yozuvi juda keng o'lkalarga tarqaldi So'g'd hududidan tashqarida. Ayniqsa badiiy adabiyotlarda shu jumladan tarixiy ma'lumotlarda beriladi. So'g'd koloniyalari Sharqiy Turkiston, hozirgi Xitoyning Uyg'ur avtonom respublikasi hududiga, rayonlar hududiga to'g'ri keladi. Demak, mana shu Sharqiy Turkistonda ham So'g'd koloniyalar vujudga kela boshladi. U yerda So'g'd yozuvi turli xil buyumlarga yozilgan So'g'd yozuvlari tarqala boshladi. Bu toshga, sopol buyumlarga, teriga, Xitoy qog'ozlariga, turli buyumlarga o'yib yozilgan yoki bo'lmasam siyoh bilan yozilgan teridir, qog'ozdir yozilgan yozuvlar keng tarqala boshladi. Ana shu ilk o'rta asrlar davrida bu kompleks shunday bir yozuv So'g'd yozma yodgorliklari shakllandiki, bu So'g'd yozma yodgorliklari nihoyatda o'sha tarixni aniq va dalili qilib beradigan ko'pgina masalalarga oydinlik kirita oladigan bir hujjatlar turkumi shakllandi. Haqiqatan ham biz aynan mana shu So'g'd yozma yodgorliklaridan juda ko'p narsani o'rganganmiz, to'g'rimi? Tarix So'g'd yozma yodgorliklardagi ma'lumotlar bizga aniqlik kiritib, mana shunday bir ma'lumotlarni bera olgan desak adashmagan bo'lamiz. Mirsodiq aka, ustoz, aynan mana shu So'g'd yozma yodgorliklar haqida tomoshabinlarga bir qisqacha umumiyroq ma'lumot bersangiz. Ma'lumki, 6 asr o'rtalarida 552 aniq qilayotganda yilda Türk xoqonligi degan büyük bir davlat shakllandi. Ana shu Türk xoqonligi hududlari bir tomoni Qora dengiz mintaqasini, Sharqiy Turkistonni, Mo'g'ul hozirgi Mo'g'uliston deb ataladigan hududlar bo'ylab O'tökan degan bir mashhur makon bor. Turklarni azal ildizi o'sha yerdan deb hisoblaydigan bir tushunchalar ham bor. Aslida bu tor tushuncha Turkiy dunyoga keng bo'lgan dasht qichoq cho'llari bo'ylab nima deymiz, Yevro-Osiyo cho'llari bo'ylab Turkiy xalqlar azal qadimdan bor. Shu ma'noda Turkiy davlat juda katta hududlarni birlashtirgan o'ziga xos bir ilk o'rta asrlar miqyosidagi markazlashgan davlat bo'ldi. So'g'diyona bu kishi boshlagan suhbati davomida ayni shu davrda 552 yildan buyog'i 6-7, 8 asr boshlarigacha to Arab xalifaligi deylik, masalan, bizni mintaqalarni egallab islomiy davr boshlanguniga qadar So'g'diyona Turk imperiyasini, Turk saltanatini tarkibida avtonom huquqlar asosida ichki boshqaruv tizimini o'zgartirmagan holda Turk xoqonligiga tobe holda yashagan va bu davr So'g'd konfederatsiyasi deb atalgan ulkan bir o'ziga xos davlat tuzilmasiga aylandi. Konfederativ tuzilma degani bu tarkibiga kiruvchi Kesh, Naqshab, Buxoro, Samarqand So'g'dlari deb ataladigan, ayniqsa Samarqand va Qashqadaryo So'g'di deb birlashtiriladigan tushunchalar bor. Aslida shu hududlar ichida bir qancha mayda mulklar, mulkdorliklar paydo bo'lganki, hammasi 654 yildan boshlab, milodiy 654 yildan boshlab Turk xoqonligiga Samarqand poytaxt bo'lgan holda markazlashgan davlatga tobe hukmdorliklar hisoblangan. Ana shu davr bizga juda ko'p yozma yodgorliklarni ham qoldirgan. To'g'ri. Buni endi albatta So'g'd yozma yodgorliklar deganda keng tushuncha, sizni savolingizga bevosita javob berishga o'taman. So'g'dlar mana bu mana bu lavhalarda aks etgan agar yozuvda bu milliy yozuv deb atalgan. Shartli ravishda aytiladi milliy yozuv deb. So'g'd milliy yozuvi bu juda rivojlangan yozuv turlaridan hisoblanadi. Mana yozuvni ko'rib turibsiz, juda chiroyli husnixat kursiv deymiz. Yonboshlatib bir-biriga ulanadigan holatda matnlar tuzish texnologiyasi o'zlashtirilgan, juda yuksak husnixat darajasiga yetgan. Bejizga o'sha davrda bir mashhurlikka erishilgan yozuv emas, to'g'rimi? Bu yozuvda bizga juda ko'p tarixiy
yodgonliklar yetib kelgan. Bundan tashqari, suvdlar din nuqtai nazaridan suvd xalqi bir necha dinlarga mansub hisoblangan. Masalan, zardushtiylikni davom ettirgan suvdlar alohida o'z jamoalari bilan buddaviylikni o'zlashtirib, buddaviylikni dastlab Hinayana deydi. Tor arava, tor g'ildirak deydi. Bu haliga ortodoksal buddachilikning eng asosiy qoidalariga tayanch sifatida qaraydigan jamoalar keyinchalik Hinayanadan Mahayanaga o'tdi. Mahayana degani keng talqin qilingan buddaviy din degan so'z. Ayni shu oraliq o'tish bosqichi ham ayni Sogdiana orqali kechgan. Natijada Mahayanani turli ko'rinishlari sharq mamlakatlariga Sogd orqali tarqalgan. Buni ham e'tiborga olish kerak. Ya'ni masalan, Dunhuandan topilgan Xitoy hududlarida Dunhuandan topilgan buddaviy yodgorliklar, Sharqiy Turkiston mintaqasidan topilgan buddaviy kitoblarni qoldiqlari ko'p miqdorda Vesantara Jataka deydi, bir qancha sutralar, sutra deyling masalan, oltin yorug' sutrasi degan nima bor? Sutra Dhyana, Dhuta, Dhyana, Dhuta, yana Manjuri nima sutralar, juda sutralar xilma-xil nimalar ko'p. Sutra degani Buddha dinini umumiy qoida rivoyatlarini o'zida birlashtirgan nimalar. Jatakalar Buddhani hayot yo'llarini bayon etadigan kitoblar va hokazo. Yani bu yo'g'i. Moni dini bilan kirib kelish bilan Moni yozuvidagi Sogdiy tekstlar ko'paydi. Xristian dini kirib keldi, Sharqiy mazhab Xristian dini nestorchilik, buni yozma yodgorliklari sug tilida ko'paydi. Xullas, sug yozma yodgorliklari degan tushuncha juda keng ma'noda talqin qilinishi kerak bo'lgan va har bir tarmoq o'z yo'nalishida izoh talab narsalar. Endi bizni hozirgi suhbatimiz ayni bevosita milliy yozuv, sug yozuvida yetib kelgan yodgorliklarni katta bir turkumi bor Muxtog'i hujjatlari haqida. Aynan shu haqda so'ramoqchi edim-da ustoz, mana shu Muxtog'i Sogd arxivi degan iboralar tarixiy nashrlarda, darslik qo'llanmalarda tez-tez uchraydi. Umuman bu arxiv haqida bir tomoshabinga batafsilroq ma'lumot beraylik. Albatta. Muxtog'i hujjatlari 1932 yilda topilgan. Va 32-33 yillar davomida qazishma ishlari amalga oshirilib, o'sha obyektda bu hozirgi Panjkent shahridan 60 km chamasi sharqda joylashgan Xayrobod degan qishloqni yonboshida cho'qqi, Muqqala deb atalgan cho'qqida joylashgan qadimgi qasr xarobasini Muqqala deb ataladi. Muq degan so'z zardushtiylarni din peshvolarini martabasini nomi o'z aslida. Magupat deydi, Mo'g'lar degani shuni tushuniladi. O'sha qadimgi qasr qo'rg'onni mahalliy aholi hali hanuz o'zini asli qadimiy mohiyatiga nisbatan to'g'ri tushunishar ekan, Mo'g'larni tepasi bu, Muqqala. Mo'g'lar bo'lgan u yerda, ya'ni zardushtiylarning qalasi bo'lgan degan tushuncha saqlangan. Shu nom arxeologik obyektni ham nomiga aylanib qoldi keyinchalik. Muq qalasi va u yerda topilgan 32-33 yillarda topilgan hujjatlar Muq arxivi Sogd podshohligining Panj viloyatiga tegishli bo'lgan arxiv hujjatlari, Muq tog'i hujjatlari nomi bilan fanga kirib keldi va uni tarkibi juda boy, 74 ta hujjat bor Sogdiy tilda. Mana hozirgi ko'rsatganim yozuv asosida va bu yozuvni ham turli ko'rinishlari bor. 20 ga yaqin pochirk, ya'ni masalan, alohida ayrim odamlarning qo'li bilan yozilgan yozuv turlari, matn turlari bor. Bu degan so'z yozuv madaniyati Sogdiyonada yaxshi rivojlangan. Juda rivojlangan. Ya'ni men Sogdiyona so'zini ishlatdim. Bu greklar o'ylab topgan shakl. Aslida Sogda Sogd. Sogd yozuvi keng tarqalgan va ommaviy savodxonlik darajasida mashhur bo'lgan yozuv bo'lgan. Keling, endi mana shu Muqtog'i hujjatlari tarkibini, mazmun mohiyatiga to'xtalaylik. Tomoshabinga qiziqda uni mazmun mohiyati, unda qandaydir bir ma'lumotlar o'rin olgan, bizga keyinroq bir ma'lumot bersangiz. Bu hujjatlar nazarimda shu yerda bor, to'g'rimi ustoz? Muqtog'i hujjatlari mazmunan juda ko'p tarmoqli hujjatlar majmui hisoblanadi. Bular orasida siyosiy, diplomatik xatlar, maktublar, yozishmalar, o'zaro xat oldi berdi yozishmalari,
padişahlik ya ki hükümdarlıkning buyruk farmanları, omborxonaga ya ki mesela hazineye topşirilgan mahsulatlarını, tilxatları, ularni oldi berdi qarzdorlik yoki bo'lmasa to'lov haqida berilgan kafolat nomalar, moliyaviy hujjatlar, sarf xarajatlar to'g'risida reyestr, ya'ni ro'yxat ishlanib, hisobot uchun tayyorlangan kirim chiqim hujjatlari moliyaviy mazmundagi. Xo'sh, nikoh bitimi degan deb aytamiz. Mashhur bo'lib ketdi bu hujjat. Chunki maktab darsliklarigacha kirib kelgan qisman mazmuni shu hujjatni, bu xat alohida to'xtalarmiz. Nikoh bitimi, ijara, mulkchilik munosabatlari doirasida ijaraga berilgan va ijara qarz to'lovlari to'g'risidagi ma'lumotlar beruvchi alohida hujjatlar guruhi bor. Aholini ijtimoiy himoyasi bilan bog'liq yana bir turkum hujjatlar bor. Bular muhtao hujjatlari majmuini tarixiy manba sifatidagi juda katta ahamiyatini belgilaydi. Haqiqatan mana aytib o'tyapsiz, juda keng tarmoqli ekanda bu hujjatlarni mazmuni ham, mohiyati ham, tarmoqi ham. Keling, mana bugungi kunda bir global bo'lgan oila, shu nikoh bitim munosabatlari menimcha nafaqat bizga, balki tomoshabinga ham qiziq bo'lsa kerak. Aynan bu oila va nikoh munosabatlariga oid hujjatlar huquq tarixiga oid tarixiy manbalarda qanchalik o'zini aksini topgan. Keling, mana shu haqda ham kengroq ma'lumot bering. Mug arxivi tarkibidagi eng o'sha insonni aqlini kerak bo'lsa diqqatini tortadigan, aqlini hayratga soladigan haqiqatan bu hujjat, bu 9394 raqamlari bilan belgilangan nikoh shartnomasi hisoblanadi. Ana shu nikoh shartnomasida Turkiy Uttakin degan yigit bilan Sug'di Dog'duncha ismli qizni o'rtasidagi nikoh bitimi aks etgan. Bu nikoh bitimi 9-4 qismida ilova shakliga ega bo'lgan kuyovning majburiyatlari, kelin va uning xonadoni, qarindoshlari oldidagi majburiyatlari ham aks etgan. Endi bu kishini hayratga soladigan narsa shuki, biz 21. asrda yashab turib, bunday nikoh shartnomalarini tuzmaymiz hozirgi kunda. Qanday nikoh shartnomalar? Ularning mazmuni qanday bo'lgan? Botir aka, kengroq ma'lumot bering. Mana hayratlanarli deyapsiz. Bu mazmuni shundan iboratki, davr taqozosi bilan bu o'rta asr, ilk o'rta asrlar davri. Men takyan Dog'donchani nikohimga olaman. Uni oliy nasabli bu yerda zodagon odamlarni nikoh haqida gap ketyapti-da. Oliy nasabli inson yigit kabi Dog'dug'unchani ham oliy nasabli ayol sifatida xonadonimda tutaman deb va'da beryapti. Uni ta'minoti, yemishi, zeb zinatlari, kiyish, kiyinishlari, kiyim kechagi hamma narsani zodagon oilasiga mos holatda ta'minotini beraman deb zimmasiga olyapti masalan. Va shu jumladan shunaqa joylari borki, nabodo shunday bir holat yuzaga kelsa, men buni sotmayman, qarz badaliga garovga qo'ymayman, nabodo agar qarz badaliga o'tadigan bo'lsa, men oilasiga 30 dirham to'lashga majburiyatini olaman. Endi buni ayolga nisbatan aytilyaptimi? Oilasiga nisbatan sotmayman degan. Sotmayman deyapti, garovga qo'ymayman deyapti. Oliy nasabli ayol sifatida uni xonadonimda xotin qilib ushlayman deyapti. Rafiqa qilib. Ha. Yana shu demokratik joylari. Shu ayni shu ayolni maqomi haqida gap ketganda, podshohona ayol qilib tutaman. Patixshavana vadu deydi. Patixshavana vadu degani podshohona xotinim bo'ladi. Ya'ni bu birinchi darajali xotin. Bu degan so'z boshqa ayolga uylanish degan narsa huquqiy jihatdan imkon qoldirilgan ekanda shu davrda. Shuna ma'noda bu ayolni maqomini birinchi o'ringa qo'yib, patixshavana vadu deydi. Shunaqa bir ibora ishlatilgan. Yana qiziq tomoni shundaki, agar deydi, uttakin Dog'dug'unchani
xotin qilishni istamasa deydi. Unda qarz badaliga bermasin yoki qullik holatiga tushib qo'ymasin. Egalariga, ya'ni oilasiga qaytarib bersin. Ushbu holatda butun nikoh sharoitida birgalikdagi orttirilgan barcha mol-mulklarni o'zi bilan olib ketadi deyilgan. Ayol kishiga taqdim etadi. Agar tashabbus uttakin tomonidan bo'lsa, yashagisi kelmasa, xotin qilgisi kelmasa. Tushunarli. Demokratik tarafi shuki, dog'dug'unchaga ham xuddi shu huquq berilgan. Agar dog'dug'uncha uttakinni er qilishni istamasa, unda uttakin xonadonini tark etsin. Degan joyi bor. Bolalarini ham olib chiqib ketish mumkin. Bolalarini olib chiqib ketish mumkin. Ana shu vaziyatda ham ayol kishida bo'lsa ham, tashabbus ayol kishidan chiqsa ham, o'sha mol-mulklarni ayol kishi olib chiqib ketgan o'sha davrda endi. Huquq berilgan. Demak, huquqdan foydalanish imkoniyati to'liq ayol kishiga berilgan. Endi tomoshabinlarda yana bir savol tug'iladi-da. Xo'p, bu zadagon oilalarga, zadagon bir ayollarga nisbatan tuzilgan bitimmi yoki butun bir o'sha davrda mahalliy ayollarga ham shunday bitimlar bo'lganmi, nikoh bitimlari? Shunga ham bir oydinlik kiritib ketaylik. Endi mulkiy munosabatlar ilk o'r ta'sirlarda qiziqdi, mana ko'rinib turibdi-ku. Zadagon oilalar o'rtasidagi mulkiy munosabatlarni tartibga soluvchi shartlar qo'yilgan. Qo'yilgan. Ushbu nikoh bitimida. Xo'sh. Endi oddiy mahalliy ayollar uchunchi. Oddiy mahalliy ayollar uchun bunday bitim shartnomalar tuzilgan, tuzilmaganligi haqida to'liq ma'lumot tarixda uncha berilmaydi, lekin yozma yodgorliklarda ham yozma yodgorlikni o'zi katta narsa-da. Guvohlik beruvchi. Mana shunga qo'shaman. Mani fikrimcha bu jamiyat uchun umumiy qoida hisoblanadi. Umumiy qoida hisoblanadi. Buni ildizi bor. Ildizi bor. Masalan, Sosoniylar Eronni davrida hukm qilgan, amal qilgan huquqiy hujjatlarni yig'ib, Perixaniyam degan bir olima juda katta bir monografik tadqiqot yaratgan edi. Sosoniyskiy pravo deb ataladi. Sosoniylar huquqi. Sosoniylar davrida huquq masalalariga bag'ishlangan. Bizni mana bu nikoh shartnomamizni mazmun mohiyati, tuzilishi, tarkibi, undagi huquqiy elementlarni joylashtirish tartibi Sosoniylar Eroni huquqi bilan bog'liq nikoh shartnomalarida juda o'xshash holatda takrorlanyapti. Bu demak, o'sha davr ilk o'rta asrlarda Eroniy dunyoda amal qilgan umumiy qoidalar. Umumiy qoida bo'lgan. Buni masalan kambag'alroq deylik toifa qatlam aholisi qanchalik bundan foydalangan, bu masalani o'rganish ham mumkindir, lekin hujjat kam. Lekin mana bu hujjatda aks etgan huquqiy asos umumiy qoida hisoblanganki, bu jamiyatni huquq tartiboti darajasini yuqori ekanligini ko'rsatadi. To'g'ri. Agar mana shu oila er tomonidan eri aybi bilan buzilayotgan bo'lsa, bordi-yu, u holda ayol o'zi Botirjon aytgandek, o'zi bilan olib kelgan sep deymiz-u, mol-mulk bilan keladi-yu. Ana shundan hosil bo'lgan foydasini ham o'zi bilan olgan holda chiqib ketadi. Mulkini olish bilan barobar undan kelgan birga yashagan davrda paydo bo'lgan hosil bo'lgan foydasini ham oladi. Demak, yana bu farzandlar to'g'ri. Yana bir tomoni. Farzandlarini o'zi bilan olib ketadi. Va yana eriga nima qoldiradi degan savol tug'iladi. Albatta, xo'sh, eriga bir sidra kiyishga yaroqli kiyim-bosh qoldiradi xolos. Endi mana tasavvur qiling. Bugungi kunda ajralish ana mana degan gap juda ko'p uchrayapti. Haqiqatan. Televizorda har ikki kunda bittasini ko'rsatishadi. Undoq bo'pti, undoq bo'pti. Ammo achinasan odam. Inson, hayot, oila, oilani, oilani muqaddas bir oila degan tushunchani bu qadar degradatsiyaga uchrashi bu mana bu 1.5 yil ilgari amal qilgan qoidalar bugun joriy bo'lsa edi. Masalan, kelinlar o'zi bilan olib kelgan sepni Xudo ko'rsatmasin, shunday holatlar ham ro'y beryaptiki, kuyov tomon kelinni haydab yuborib, mol-mulkini bosib oladigan holatlar kuzatilyapti. Albatta, bor, bor, yo'q emas. Agar shu qoidalarga to'liq amal qilinadigan bo'lsa, huquqiy jihatdan. Balki ajrashishlar umuman bo'lmasmidi? Yigitlar bir ajrashib ko'rsin dedim. Haqiqatan. Shu ma'noda bu hujjatlarni o'ziga xos
tarixi cihatdan qimmatli ma'lumot va ibrat deb hisoblaymiz. So'l hujjatlari majmuidan ko'rinadigan ekranda aylanib turgan yodgorliklar orasida ayni shu 03 04 hujjatlar nusxasi ko'rsatilgan. Agar masa e'tibor berilsa, balki tomoshabinlar ko'zi tushishi mumkin deb o'ylayman. Endi keling, mana shu mulkiy munosabatlar, ya'ni mulkdan foydalanish shartlarini aks ettiruvchi hujjatlarga ham to'xtalaylik. Bu ham qiziq. Albatta. Mana masalan, maqomi, jamiyatda tutgan o'rni deyarli bir viloyatning hukmdori bo'lib turibdi-da. Ismlari Devashtich. Panch hukmdorligida 708-yildan 722-yilni avgust oyigacha panch taxtida o'tirgan odam. Shu odam Tutiskat degan joyda ikkita tegirmoni bor ekan. Ikkala tegirmonni Mahyan degan kishiga, Mahyan degan kishiga ijaraga beryapti. Va ijara haqida batafsil huquqiy asoslar ta'minlangan hujjat tuzilgan. Ya'ni nima, hozir biz nima deymiz, haliga ijara berish, ijaraga narsa olib foydalanish singari ijara shartnomalari hozir jamiyatimizga keng tarqaldi-ku. To'g'ri. O'sha davrdagi o'sha hujjat agar rasman mazmuniga kirib qaralsa, qanchalik puxta huquqiy asoslarga ega bo'lgan ijara munosabatlari, mulkiy munosabatlar doirasida ijara oldi-berdisi masalasi shu qadar ishlangan darajadagi huquqiy asosga egaligi alohida diqqatga sazovor. Masalan, Tutiskatdagi ikkita tegirmondan bir yil davomida mohiyon 360 kapsh miqdorda un bilan hisob kitob qiladi. Ijara bergan mulk egasiga, ya'ni Devashtichga. A Devashtich esa viloyat hukmdori. O'sha davrda shu narsa ham bor ekan. Endi bu panch miqyosida amal qilgan desak, buni Usrushanada ham shunga o'xshash narsalar kuzatiladi. Mulk munosabatlari Chilhujra degan joydan chiqqan so'l hujjatlari bizning bu hujjatlarga juda o'xshash. Mulkiy munosabatlarning shunaqa xilma-xil ko'rinishlari Chilhujra hujjatlari majmuida ham bor. Endi bu ma'noda bu komplekslar mazmuna yaqin bo'lgani uchun hujjat haqida alohida to'xtashni hojat bilmadim man. Bu hujjatlarning o'zi biz qo'ygan savollarning hammasiga javob beradi. Yana qiziq narsa bor. Mulkiy munosabatlar doirasida bir hujjat bor. A turkumli hujjat deyilar biz bu hujjatlar ro'yxatida. Bir hujjat bor. Marvarid donalari haqida gap ketadi, dur donalari. Va dur donalarini ishlov berilgan va nozik usullar bilan ip o'tkazish uchun teshiklar qilinganligi to'g'risida. Yoqut haqida gap ketadi yana bir hujjatda. Yaqunt deb yozilgan, yaqunt deb yozilgan, yoqut so'zi o'sha vaqtda ham bor ekan. So'z tilida o'sha hujjatda agar nima qilinsa, bu yoqutni miqdori, uni qanchalik o'sha davr nuqtai nazaridan chiqarilgan bahosi, qiymati va hokazo to'g'risida gap ketadiki, mulkiy munosabatlarda bu masalan zeb ziynat buyumlariga munosabatni tarixi ham juda uzoq ekan va egalik nuqtai nazaridan uni ham huquqiy tomonlari belgilangan ekan. Tushunarli. Botir aka, qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa? Tegirmon ijarasiga to'xtaladigan bo'lsak, shunchalik mana domla aytdilar, puxta ishlangan haqiqatdan shartnomaki, mana Mohiyon ijaraga, tegirmonni ijaraga olayotgan Mohiyon endi baribir issiq jon kasal bo'lishi mumkin, o'lib qolishi mumkin, yoki qanaqadir qullik asoratiga tushishi mumkin, urushdan qaytib kelmasligi mumkin. Har taraflama hisobga olinadi-ku. Ana shu yerda uchinchi shaxs tortilgan, ya'ni nobodo Mohiyon ushbu va'da qilingan bug'doyini berolmasa, un miqdorini berolmasa, uchinchi shaxs garovdor qilib qo'yyaptida, mana un bug'doy bundan undiriladi. Bolachaqalaridan undiriladi. Mana bu odamdan. Bu odam undirib berolmasa, mana bolachaqasi bilan urug' aymoq, urug' vujudi bilan javobgar bo'ladi. Mana shu bug'doy hajmiga. Yana bir nozik tomoni borki, bug'doy yil davomida bo'lib berilishi nazarda tutilgan. Un. Bug'doy. Ana shu domla hozir o'lchov birligini yetdi, oddiy tomoshabinga hozir bu tushunmasligi mumkin. To'g'ri. O'sha berilgan o'lchov birligi taxminan 3,5-4 tonna yiliga
un haqida gap ketyapti. 3.5 4 tonna. Aniqroq aytadigan bo'lsak, bir kaps kaps degani 360 kaps degani 8-10 kilo taxminiy mo'ljaldagi kurakcha bilan olinadigan miqdor. Kaps degani kaps degan o'zi asbob. Bu yuqa yo'nib tayyorlangan fanerga o'xshash nimani bukib, bukib tepasiga ushlaydigan band ushlagich qilib bug'doyni xirmonida mana bunday qilib ushlaganda bosib olingan bir miqdorni bir kapsh deyishgan. Uni keyinchalik kepchik nomi bilan atardi. Kepchik endi charimni xuda chirmandani tortgandek childirma asbob bor-ku, shuni gardishga tortiladi-yu. Uni bir tomoni ochiq holdagi childirmaga o'xshash narsa yasalgan va yog'och bortikka, ya'ni yog'och nimasiga sirtiga charm tortib bog'langan. Uni kepchik deyiladi. Ana shu kepch degan o'lchov birligi, u taxminiy o'lchov albatta, aniq tosh taroziligi emas. Donabay bir bosganda to'la olib idishdan idishga yoki bo'lmasa xirmondan xirmonga tashaganda 8-10 kg un miqdori yoki don miqdori ko'zda tutilgan. 360 kepch degani salkam 3.5 tonna un bo'ladi. Un degan so'z. Bir yil davomida. Tushunarli. Va bu ma'lumotlar aniq va yana bir tomoni bor. Yana bir qiziq tomoni bor. Agar bordi-yu mahiyon yoki bola chaqalari shu un miqdorini vaqtida to'lamaydigan, topshirmaydigan bo'lsa, guvohlar javobgar. Chunki dokumentning oxirida guvohlar ro'yxati berilgan. Mana shu shartnoma tuzilganda falonchi, falonchi, falonchilar qatnashdi. Demak, bular shu shartnomani bajarishiga guvoh odamlar. Agar ikki tomon ham bajarmasa, boshlang'ich dastlabki uchinchi tomon sifatida guvohlar javobgar. Endi shu o'rinda yana bir savol tug'iladi-da, tabiiy savol tug'iladi. Misol uchun, agar o'sha davrda yashagan insonda, agar men o'sha davrda yashagan bo'lsam, nimaga endi guvohlar aybdor bo'lish kerak? Nimaga endi uchinchi shaxs aybdor bo'lish kerak degan bir noroziliklar kelib chiqadi, to'g'rimi? O'sha davrda norozigarchiliklar bo'lgan, bu haqda hujjatlarda qayd etilmagan, bu bitimlarga qarshi. Bo'lishi mumkin emas. Jamiyat shuni qabul qilgan me'yoriy holatlarida bo'ladi. Ana masalan shunda. Tushunarli, qo'shimcha qilib o'tib ketay. Mitra nomini bilan qasam ichish o'sha davr zardushtiylari uchun bir qasam. Mana hozirgi kunda xudo nomini qo'shib qasam ichaman deydigan gaplar bor-ku. O'sha paytda mitra bu qasamga sodiqlik xudosi bo'lgan. Mitra nomini qo'shib qasam ichdimi? Bo'ldi, demak bu qasam ustidan chiqish kerak. Tushunarli. Bu o'sha davr jamiyatining tafakkurining normal qolplardan biri hisoblangan. Ana shu yerda shartnoma bitimini tagida mitra nomi bilan qasamiyot turibdi. Mitra haqiqatan ham demak, xalqni o'zi shunga rozi bo'lib, shunga tayyor bo'lgan, to'g'rimi? Shu bitimlarni amalga oshirishga ular o'zi xayrixoh bo'lgan. Avesta kitobida mitra yashdi degan qism bor. Mitraga bag'ishlangan, mitra degan ilohiy zot, endi masalan, ma'bud deymizmi, ga bag'ishlangan alohida bob bor. O'shani ikkinchi bandida aytiladi. Kimki birovdan qarz olgan bo'lsa, qarzini vaqtida to'lamasa mitra oldida javobgar degan alohida ta'kid uchraydi. Vedevdod kitobida qarz masalasida nima deyilganda? Vedevdod kitobida qarz masalasida aytilganki, kimki birovdan qarz olib, o'z vaqtida to'lamasa, shu belgilangan muddatdan boshlab to u to'laguncha har lahza, har minut qarzdorlik holatida davom etadi degan so'z. Ta'kidlangan. Qarzdorlik nihoyatda og'ir holat hisoblangan, uni qarzni ado etmaslik jinoyat darajasida hisoblangan. Mana bu hozirgi tilga olingan tegirmon ijaralari ostida belgilangan mitra haqidagi va u bilan berilgan qasamiyot juda qat'iy amal qilishni talab qiladigan me'yoriy holatni, huquqiy holatni belgilaydi. Tushunarli. Endi Muh tog'i arxivi tarkibiga bir qator hujjatlar, ya'ni munshoat, ya'ni xat yozishmalar janriga o'xshash ekanda, buning izohi qanday, ustoz? Avvalo, Muh tog'i hujjatlarini taxminan bir 20-30 tasi, balki ko'proqdir, men aniq sanamaganman. Maktub janrida matnlar tuzilgan. Aslida o'zi farmon. Masalan, Devashtich qo'l ostidagi ayonlaridan biriga, ayniqsa Faramandar ismli intendant, ya'ni xo'jalik ishlarini boshqargan davlat xizmatchisiga xat bilan murojaat qiladi. Boshlanishi, masalan,
haç panci maray Samarkandiç xvabu panci xvabu pan Samarkandiç maray divastiç at bagu framandaru uttu cümleni karen. Manasını. Farmandar avatke panç hükümdarı Samarkand padişahı dava kıyam şu vakti az günü. Pançkin hükümdarı devaştı. Samarkand tahtıge, merkezi tahtıge 2-3 yıl devamında davada bu yani. Çünkü uzun yazgın hüccetlerine padişah makamıdaki sözünü kırıtken malikede. Yani mesela ekşeydi. Samarkand ekşeydi. Panç hükümdarı devaştı için onun hizmetindeki avat, Cenab-ı avatke maktub deb boshlaydi. Xuddi xat yozgandek munshoat shaklidagi formula ishlatilyapti. Va shulardan birida masalan juda qiziq bir ma'lumot ketadi. Mana o'sha hujjat. Bu hujjat katalog ro'yxatlarda A2, A3 hujjatlari deyiladi. Yana o'sha so'g'ni kursiv chiroyli xatida bitilgan. Ana. Bunda yozyapti. Atsigodik ekshid Samarkandich maray divashtich at framandar avattu. Druta. Druta degani durusmisan degani, salom degani. Endi mazmunini tomoshabinlarga tushuntirib bering. Mazmuni davlat bir vaziyat taqozosi bilan xususan arab istilosi jarayoni kechayotgan davr. Bu 710-720 yıllar aralığındaki vaziyet. Xususan 719-720 yıllarga doğru keladi. Bir qator panj hukmdorligiga tabi bo'lgan qishloqlar mayda hukmdorliklarda iqtisodiy vaziyat nihoyatda og'irlashadi. Ana shu og'ir iqtisodiy vaziyatda och qolgan odamlarning qayg'usini davlat qilyapti. Şu, mana hozir atalgan başını o'qib berdim. Şu hujjatda Izravat degan qishloqni och qolgan aholisiga don berish haqida buyruq ketyapti Avat degan nimaga, xodimga. Avatga aytayaptiki, mana shu maktubim qo'lingga yetib borishi bilan Chanu Pachuzi deydi. Qo'lingga olishing bilan degan, uchratishing bilan oq degan ma'noda chiqadi. Mana shu maktub bilan uchratishing bilan oq vazir Izravat qishlog'idagi Shizu och qolgan aholiga 300 kapch don ber. Na apastanakuna. Ya'ni shoshilinch holat. Tezkorlik. Bu buyruqni tez ado etgin degan ko'rsatma. Demak, maktub janridagi bir farmon bu, to'g'rimi? Janr maktub ko'rinadi. Maktubning oxirida ham shu jumla takrorlanadi. Haligi atbag'u at sugudik ekshid Samarkandich maray divashtich atvavatdu mana. Avat bilan yozilgan. Avatga maktub. Tushunarli. O'zi farmon, buyruq. Tepasiga buyruq nomer falon deb yozsa ham bo'lardi. Yo'q, uni qilmaydi. O'sha baribir haligi etiket deymiz-u, muomala madaniyati farmonlargacha kirib borgan shaklda maktub shaklidagi farmonlar ketyapti. Tushunarli. Endi hozirgi savolimni berishga o'zingiz majbur qilyapsiz, chunki mana yuqorida eslatib o'tdingiz, arab xalifaligi istilosi davrida muannaxirda ijtimoiy-iqtisodiy siyosat nihoyatda bir o'zgargan. Bir jadallik bilan o'zgarganligini biz bilamiz va ijtimoiy hayot haqida sud yozma manbalarda qanday bir ma'lumotlar bizgacha yetib kelgan? Bunga ham to'xtalaylik. Islom davri boshlangan o'sha siyosiy harbiy jarayonlarda juda ko'p talofatlar bo'lgan albatta. Vayronagarchiliklar bo'lgan. Shu nuqtai nazardan qaraganda aholini iqtisodiy ahvoli yomonlashgan tabiiy. Bu biri. Endi aholi tarkibi shu davrda qanday edi? Kashovarzlar deydi, dehqonlar bo'lgan bir tomoni. Harbiy xizmat bilan bog'liq aholi toifasi bo'lgan. Dinga xizmat qiluvchi alohida ijtimoiy qatlam tabaqa bo'lgan. Mo'g'lar deyiladi buni. Demak, podshohlik tarkibida aholini juda o'ziga xos tabaqalashgan tizimi amal qilgan, shunga yarasha turmush holati, turmush sharoiti o'ziga yarasha imkoniyat darajasi taqsimlangan holatda bo'lgan.
Demek ictimai siyasi vaziyet İslam dinini kirib kelish jarayonidan bağlı holda manevi hayatını ham o'zgarishi bilan paralel geçti. Ve neticede mahalli şaraitde İslamlaşı jarayoni yani şu 710, 720, 730, 750 yıllar dairesinde geçken deb atalishi mümkün. Ve bu yağını mesela 750 yıllardan başlayıp 738 yılda Görek degen paşa vafat etti. Ve Suudi Arabistan'ın ahırı paşalardan bir tanesi Görek idi. 710 yılda tahtı kegen, 738 yılda vafat etti. Lekin Görek öz davrida halifelik tamamından abarlatken siyasetke boyun egişke ham mecbur oldu. Ana şu tufayli Görek hatta ki Suud paşalık tahtıdan çekintirilip nimaga iştihanga varıp uyuqamağı yokşas halatke koyulgen. Şudan şunaka davran bo'lgan. Lekin Görek paşalık makamını onu oğlu Tugrar Turgar devam ettirgen. Şu paşalıkın umumi tarihi çekerisi 758 yıllar geçe barıp toxtaydı. Şundan ki Suud paşalığı düşüncesi siyasi maydanda tugagan hesaplanır. Şundan ki bir mürekkep yaratı. İctimai hayat hakkı da ki batır ki. Yani şu yana bir hüccet vardı. Bu hüccette devaştıçge onun hizmetkarı devaştıç iş bilen Fatu Faran degen hizmetkarını Toshkentga, ya'ni Chochga yuborilgan. Ana shu Chochdagi siyosiy vaziyatni bil. Bizga Arab xalifaligiga qarshi kurashda qanaqangi do'st yor topish mumkin yoki bo'lmasam birlashib kurashuvchi kuchlar topish mumkin. Shu bahonada Chochga jo'natgan Fatu Faran degan elchisini hujjati Mo'x kompleksi orasida juda qiziqarli. Ana shu Fatu Faran bir ibora ishlatadi. Janobi devashtichga millioninchi darajali qo'lidan ripomik degan ripomik degan so'z ishlatiladi, ya'ni 100 ko'paytirilgan 10 mingga degan majoziy ma'noda bu narsa million deb tasavvur etilish hujjatga xos narsada shu millioninchi darajali, ya'ni nihoyatda e'tiborsiz Kulindan salom. To'xtatsa bo'lar ekan. Mana shu bu yerda mana keldi, seni og'zaki beradigan topshiriqlaringni aytdim. Choch hukmdori bilan uchrashdim. Farg'ona tuduniga Farg'ona podshohiga beriladigan hujjatni Farg'ona tug'i orqali berib yubordim. Bu yerda og'ir siyosiy vaziyatni tilga oladi. Qaytish jarayonida Jizzax hududlariga, Usturshan hududlariga kelganda taxminan yo'li Arab bosqini oqibatida yo'li qirqilib qolganligini sezadi. Yo'li qirqilib qolganligini sezib, o'sha yerda yolg'iz yurishdan qo'rqib, ya'ni qaytib Chochga keladi, Toshkentga. Ana shu yerdan o'sha maktubni yozib, aylanma yo'l orqali, Qonobodam yo'li orqali chopardan berib yuboradi mana shu maktubni. Men sendan qo'rqyapman vaqtida qaytmaganim uchun. O'shaning uchun shu yerda qiziqarli ijtimoiy siyosiy holat aks etganki, aynan bu domla aytganlaridek taxminan 710-718 yillar oralig'idagi bo'lib o'tgan voqea hodisalarda tilga olingandek 16-17 yillar taxmin qilinadi 716-718 yillar oralig'ida bo'lgan voqealardir. Mana shu yerda Arab xalifalik bilan bog'liq harbiy yurishlarni diplomatik yozishmalarda aks etgan nusxasida bu. Eng muhimi Fatu Faran'ın yozgan maktubi epistolar janrini juda yuksak namunasi. Ya'ni maktubot, munshaot yozish, xat yozish formullar jihatdan juda yuksak namunasi. Men dedi juda hukmdor baland martabalar maqtovlar bilan martabasini sanab o'tadi-da o'zini millioninchi darajadagi qulingman. Ben senge yazıyapman. Çünkü ben yetib borolmadim, Chochga qaytib kelishga majbur bo'ldim va hokazo. Bu yoqqa mana hozir botib, bir kamtarona yetkazganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Endi bundan tashqari, eng muhimi Fatu Faran o'sha Chochda o'tirib, butun siyosiy vaziyatni to'liq tavsiflab beryapti. Juda muhim hujjat bu hujjat. Shu hujjat allama yo'l bilan kant yo'li bilan deb yozilgan maktubda
Ben jönet yapman, kent yol arkali bu mektubu senge jönettim degen takip turptu mektubun içinde. Yetib borganekan u mana bu arxiv tarkibida yetib kelgan. Tushunarli. Endi bulardan tashqari Devastich va Panch hukmdorlariga qarashli mulki hokimlar o'rtasida bir yozishmalar ham bo'lganda, to'g'rimi? Mana shu yozishmalar haqida ham ma'lumot bering va agar iloji bo'lsa shu yozishmalarni ko'rsatsangiz. Yana bitta hujjat bor. Mulki munosabatlar haqida gap ketganda. Bu yer oldi sotishi to'g'risidagi hujjat. Bu hujjatda asqsaq degan so'z ishlatilgan. Asqsaq degani qabristonda xilxona uchun ajratilgan joy degan ma'noni bildiradi. Bir qabriston haqida gap ketadi. Shu qabristondan ma'lum bir shaxsga ma'lum bir bo'lak yer, bo'ltak ajratib sotilyapti. Sotuv narxi boshqalar belgilangan maktubda, nimada hujjatda va hali yuqoridek guvohlar ishtirokida tuzilgan hujjat va shunday deydiki, bu asqsoq yerga yetib boradigan yo'lak bilan birgalikda trotuar yo'lak bo'yo bir ajratilgan. Chunki agar qabristonning o'rtasida bo'lsa borish uchun yo'l kerak u. Yo'lni ham alohida ta'kidlanganki, u yerga yetkazadigan yo'l ham sotib olish nimasi obyektni ichidagi element hisobda ta'kidlangan. Qabristondagi shu kichkina bo'ltak mana shu xonadonning mulkiga aylandi degan so'z. Shunaqa hujjatlar ham bor. Demak, bu ijtimoiy munosabatlar doirasida alohida ta'kidlashga loyiq bir fakt holat. O'sha podshohlik xo'jalik hisobi hujjatlariga ham bir alohida to'xtalaylik. Ya'ni kirim chiqim deb mana yuqorida aytib o'tdingiz. Mahsulot topshirilgan yoki mahsulot olingan haqida hisobotlar qayd etib borilgan va ana shu jarayonda qanday bir hikmatli, ibratli voqeliklar borki, uni bizga tomoshabinlarga yetkazsangiz, mana shu sud hujjatlarida bular aks etgan. Mana o'sha hujjat, men sizga suhbatimiz oldidan aytgan edim. Moliyaviy sarf xarajatlarni reyestr ro'yxat hujjati. Hisobot uchun tayyorlangan hujjat. Xati juda chiroyli, ravon, o'ziga xos kursiv xat bilan A5 raqam bilan belgilangan bu turkumda. Bunda qiziq narsa. Mana masalan, boshlanishidan pul miqdorlarini qancha qayoqqa sarflangani, umumiy miqdor pul ko'rsatiladi, falon miqdordagi pul deb ko'rsatiladi. Pul draxma so'zi bilan berilgan. Draxma degan so'z Sug'd podshohligida ikki xil pul amal qilgan. Draxma bu valyuta hisobida go'yo amal qilgan kumush bo'lgan draxma. Kumush bilan tenglashtirilgan bronza tangalari amal qilgan, ularni pani deyilgan. Bu yerda hamma hujjatda ketgan sarfiyot ro'yxatlari drahmada ko'rsatilgan. Demak, bir drahmaning miqdori masalan 10-20 paniga to'g'ri kelishi mumkin. Endi aniq miqdoriy balansni bilmaymiz. Bu haqida ham ma'lumotlar bor, lekin ayni bunda qaysini aks etgan bilmaymiz, lekin hujjat ro'yxati drahmada ko'rsatilyapti. Masalan, podshoh uchun Devastich nomi ko'rsatilyapti. Xiva deb ko'rsatildi, Xutav deb ko'rsatilgan. Podshoh uchun bozordan qalpoqcha sotib olishdi, qalpoq. Sarok deydi. 2 drahma pul sarflashdi. Podshoh uchun oyog'iga kiyadigan shippak sotib olishdi. Bunga ham 1 drahma, 2 drahma degan miqdor ko'rsatildi. Qizig'i shundaki, gap hukmdor haqida ketyapti. Hukmdorga bozorda xodimlari ya'ni borib kiyim bosh sotib olishyapti deylik, tasavvur qiling. Shuni qancha sarflanganini hisobotda belgilab yozib qo'yishadi. Endi aniq yozilganmi bu hisobotda? Endi yana ketidan aytadi. Falon paytda deydi, tomni tuzatish uchun ustalar ishlatildi deydi. Shkamp deydi. Shkamp degani ishkom degan so'z bor o'zbekchada hozir. Bunda tok ko'tarish uchun ishlatiladigan qurilmani ishkom deymiz. Bunda shkamp deydi, tom ma'nosida ishlatilgan. Shkampni tuzatish uchun ustalarga 30 drahma pul berildi deydi. Va bozordan deydi, sigir sotib olindi deydi. Navruz bayramida ehson uchun sotib olingan sigir 11 drahmaga sotib oldik deydi. 11 drahma sigir turadigan bo'lsa, bugungi sigir narxlari necha million hozir? 11 drahma taxminan shunga to'g'ri kelar ekanda. Qarangda. Endi bu yo'q.
Yana bir joyda davom etadi ki aspo deydi. Bir ot sotib oldik deydi. Otni endi kim uchun deb ko'rsatilmagan xonaqa yo'q demoqchi uchun yo saroyga ehtiyojiga bitta ot sotib oldi 200 drahmaga sotib. Ot nihoyatda qimmat turar ekan. Yana bir joyi bor, Fatmiyev degan qishloqdan bir ayolni kanizak qilib olib kelinganmi yoki bir qanaqadir bir ehtiyojmand ayolni olib kelib himoyatga olinganmi? Fatmiyevlik ayol uchun bir kesim ipak matoni sotib oldik 8 drahmaga deb yozyapti. Har bir narsani aniq ravon yozdi. Yana falon miqdorda qog'oz sotib oldik, kag'zaku dedi. Kag'zak degan so'z so'g'diyda kag'za. Bugun qog'oz so'zimiz o'sha so'zni davom ettiryapti. Qog'oz sotib oldik dedi. Falon drahmaga deb miqdori ko'rsatilyapti. Demak, bu pul sarfiyoti reyestr ma'nosida nihoyatda o'ziga xos xo'jalik moliyaviy hisob kitob hujjati ekan. Demak, shundan kelib chiqadigan bo'lsak, So'g'd davlatida panch misolida aytadigan bo'lsak, boshqa konfederativ tuzilmani boshqa hukmdorligida ham albatta shu narsa davom etgan deb hisoblayman, chunki me'yoriy jihatdan juda puxta ishlab chiqilgan hujjatlar turibdi. Bu tasodif emas, panch uchun ham odatiy holat. Demak, buni So'g'd miqyosiga yoyib qaraydigan bo'lsak, So'g'dda hujjatchilik, diplomatik soha nihoyatda rivojlangan. Bizni tomosha qilib turgan tomoshabinlarimizda menda ham shunday savol paydo bo'ldi. Endi o'sha davrda xo'p har bir narsani hisob kitobi aniq va ravon qilib kirim chiqib qilib yozilgan. Bu ma'lumotlarni kimlar yozgan? Birinchidan, ikkinchidan bu ma'lumotlarni aniqligi, shu qadar rostligiga qanday bir faktlar bilan dalillar keltirila oladi taqqoslanganda? Nimalar bilan taqqoslasak biz aniq mana shu faktlar to'g'ri deb, ya'ni korrupsiyaga yo'l qo'yilmaganmi o'sha davrlarda bu hujjatlarda degan savol ham tug'iladi. Chunki bor-ku, tan olishimiz kerak, bizni hayotimizda bir simga olsa, ikki simga oldim deydigan insonlar ham yo'q emas, to'g'rimi ustoz? Bu yerda men panch misolidan aniq aytishim mumkinki, haligi Framandar Avat degan ismni ishlatdik-ku. Hali Devashtichni buyruqlari yo'llangan Avat. U darvoqa Farmandar Ut bilan boshqalar o'rtasidagi yozishmalarni o'zi bir turkum. 10 dan ortiq hujjat bor. Shu kishi nomi bilan bevosita bog'liq. Farmandar Avat mamlakat ichidagi xususan hukmdorlik panch hukmdorligi doirasida kirim chiqim masalalari, xo'jalik hisobi, qayerda nima saqlanyapti, qayerda avvazu deydi. Masalan, suvda charimni suvda yuvitib, charimni tozalash jarayoni amalga oshiriladigan bir havza bor ekan. U havzaga boshchilik qiladigan ism keltiriladi va uni havzaga kelib tushadigan tashqaridan keladigan charm miqdorlari, kim qancha charm olib keldi, kim rupasik charm deydi, ya'ni tulki charmi, kim deydi xaro charm deydi, eshak terisini ham ishlatishgan ekan. Eshak terisi turli boshqa maqsadlarda. Endi eshakka nisbatan u vaqtda munosabat harom xarish yoki bo'lmasa halol harom degan munosabatlar haqida gap yo'q, lekin eshak terisi topshirilgan, g'av charm deydi. Sigir terisi, mol terisi topshirilgan. Bularning miqdorlari aniq belgilangan. Bu degan so'z farmondor va uni qo'li ostidagi xodimlar bu masalani nima nazoratiga qat'iy qarashgan va qat'iy hisobotlik hujjatlik asosidagi xo'jalik hisobi amalga oshirilgan deb o'ylayman. Chunki jamiyat zardushtilik traditsiyalari, an'analari asosidagi jamiyat va zardushtilikda halollik masalasi juda yuksak talab sifatida qo'yiladi. Hali yuqorida Velevdotdan qarz haqidagi masalani keltirdim-ku. Shuni o'zi ham ko'rsatadiki, odamlarda shu masalalarga nisbatan munosabat juda chuqur qalban joylashgan va masalan rioya qilishga qat'iy qoidalar nisbatida amal qilgan deb o'ylayman. Shuning uchun bu hisob kitoblik hujjatlarda qanaqadir qilvirlik, qanaqadir bir xiyonatga o'xshash narsalar izi masalan bu hujjatlarda ko'rsatilmagan. Botir aka, sizning fikringiz qanday? Darvoqa domlaning gaplariga qo'shilamiz. Yana bir diqqatni tortuvchi hujjat bor, hali tilga olindi. Ochiq qolgan aholiga un berish masalasi bo'yicha. Devashtich bir emas, ikki marta murojaat qilgan hujjati bor. Men oldin senga Farmandor Avatga yuqorida esladik. Men senga oldin palon-palon odamlarga 300 kafch un bergin deb aytgandim. Lekin shu buyrug'imni bajarmabsan.
eşitim bo'yicha sen juda bebosh bo'lib ketibsan. Hozir beparvo bo'lib ketibsan. Hozir iki kişi oldimda turibdi. Bizga hech qanaqa bug'doy olganimiz yo'q deb ular murojaat qilmoqda. Hozir shu ikkilovni jo'nataman, ikkiloviga sen 200 kapch un berasan. Unni ular o'zaro o'zligi taqsimlab olishadi. Taqsimoti bo'yicha boshingni qotirma va bu ishni paysalga soma, tezlik bilan bajar degan qolar. Ne apastana kuna? Ne apastana kuna? Demak, ba'zi xalqda norozigarchilik bo'lmasa olishi amal qilinmagan paytlarda ham to'g'ri va qonuniy ravishda xulosa chiqargan hukmdor, to'g'rimi? Arab bosqini bilan bog'liq bo'lgan qiyinchiliklar bilan bog'lasa bo'ladi bu jarayonlar. Haqiqatan ham biz tarixdan nafaqat o'rganamiz, balki qaysidir ma'noda ibrat olamiz. Ayniqsa mana shu bugungi sud yozma manbalarida aks etgan va bizgacha yetib kelgan ma'lumotlar bunga yaqqol misol bo'la oladi. Endi yana bir xulosaviy fikr o'rnida shunday bir savol bermoqchiman. Aynan mana shu bugungi mavzuyimiz. Yuqorida aytdik, tarixni bizga ko'proq eslatuvchi, ma'lumot beruvchi davr bu davr. Aynan bu ma'lumotlar deb. Uni tarixini o'rganish bugun bizga yana nimalar beradi? Biz aynan mana shu sug'd yozdigorliklardagi mana shu hujjatlarni o'rganish orqali biz kelajakka qanday ko'z bilan qarashimiz kerak deb o'ylaysiz? Umuman sud hujjatlari ayniqsa mana shu muqtog'i hujjatlari arxiv majmui juda katta tarixiy bizga qorong'i bo'lib kelgan sahifalarni oq dog'lar ochishga xizmat qilib kelyapti. Bu narsalar hozir saqlanish joyi Sankt-Peterburgda. Ha, aynan shu haqda so'ramoqchi edim. Bu nusxasi yo'lga yetib o'tay. Bu foto asosida 1963-yilda Londonda maxsus nashriyot bor. Shunaqa Iranikorum korpus deyishadi, Inscriptorum Iranikorum korpus deyishadi. O'sha yerda nashr qilingan nusxalar bu. Asli Sankt-Peterburgda qo'lyozmalar fondida saqlanyapti. Asli. Chunki buni qazib olib nima qilgan ekspeditsiya Leningrad shahridan kelgan Aleksandr Arnoldovich Freyman rahbarligida ekspeditsiya edi. Shu ekspeditsiya o'zi bilan bu hujjatlarni olib ketgan va saqlanish holati oliy darajada juda ehtiyotlik bilan saqlanmoqda. Shuning uchun bularni u yoqda ekan-ku, olib ketib qolishgan ekan-ku degan tushuncha bo'lmasligi kerak. O'rinsiz bo'ladi bunaqa gap, chunki buni saqlanishiga qattiq e'tibor beriladi. Har yili 2-3 marta qayta ishlovdan o'tkazib, qurt qumirsqa boshqa degandek zarar ko'rganlardan tozalab saqlash qoidalariga rioya qilinadi. Men o'zim shaxsan o'sha fonddan olib bevosita original ustida ham ancha ishlaganman. Chunki men aspirantura, doktorantura o'qish bosqichlarim Sankt-Peterburg, Leningradda o'tgan. Bu hujjatlarning asliyatini ko'rganman. Bu hujjatlarni tarixiy ahamiyati haqida so'radingiz. Va bu hujjatlarni to'la-to'kis mazmuni haligacha o'qish adabiyotlariga to'liq kirib kelgan emas. Ayrim yarq etgan namunalar haqida to'xtalamiz. Buni nashrlarini o'zbek kitobxoniga yoki bo'lmasa ilmiy jamoatchilik yoki bo'lmasa pedagogik jamoatchilik doirasiga yetib kelmaganligi o'zbek tilidagi nashrlar so'nggi paytda paydo bo'ldi. Mana yaqinda boshlangan O'zbekiston tarixi xrestomatiyasining 2-chi jildida bizni tayyorlagan o'zbek tilidagi tarjima nimalarimiz man boshchiligimda bu ish bo'ldi. Bobayorov G'aybullo ishtirok etdi, Kubatin rahmatlik ishtirok etdi. Va xrestomatiyada shu hujjatlarni anchagina eng muhimlari tarjima va izohlari bilan berildi. Endi demak bu ommalasha boshladi. Endi xrestomatiyadan foydalangan deylik masalan darslik tayyorlovchi qo'llanma yozuvchilar xrestomatiyadan foydalansa, bu ma'lumotlar kengroq o'quvchi ommasiga, maktab ta'lim doirasiga kirgan bo'ladi. Bu biri. Ikkinchi tomoni shu soha bo'yicha kadr tayyorlash masalasi juda murakkab kechyapti. Chunki men bir necha marta urindim, haligi eron tillardan biroz xabari bor yoki bo'lmasa shu sohaga sharqshunoslik nuqtai nazaridan o'qigan yoshlarni jalb etishga harakat qilaman. Bular masalani murakkabligini sezib sekin qochishadi. Sodda til bilan aytganda qo'rqishadi bu sohaga kirishdan. Bugungi kunda mana shogirdlar tayyorlab izingizni mana endi izimizda izdoshlar bor. Botir aka, sizni fikringiz? Xulosaviy fikringiz? Haqiqatan bu hujjatlari juda ham ko'p ma'lumotlarga boy kompleks hisoblanadi. Shaxsan o'zimni qiziqtiradigan narsa bu hujjatlarda epistolar stili.
ya'ni munshoatlik shunday bir shakllangan qoliblar, ya'ni xat yozish qoliblari shunaqangi shakllanishi uchun 1 yillik yil kerak emas-da. Bundan ancha ko'proq vaqt shakllanish kerak bu. Asrlar davomida. Asrlar mobaynida tajribada bu. Ana shu epistolar janr aks etganki bu yerda hali bu epistolar janr bo'yicha qilingan tadqiqot yo'q. Muh hujjatlari kompleks ustida. Demak, bu tadqiqotini kutib turibdi. Boshlov va yakunlov qismlariga e'tibor bersangiz, qoliblar asosida shakllantirilgan. Hattoki domla tilimini farmonlar ham o'ziga xos xat uslubida berilyapti. Epistolar janri nihoyatda serqirra va kuchli. Ana shu epistolar qismi shaxsan o'zimni qiziqtiradi. Kelgusida vaqtim bo'lganda albatta shular ustida tadqiqot olib borish kerak. Albatta, sud hujjatlari, to hujjatlari juda ko'p ma'lumotlarga ega deb aytyapsiz. Shu bilan birga katta mas'uliyat ekanligini ham mana javobingizdan his qilyapman va bu sohada olib borayotgan ilmiy izlanishlaringizga va olib borayotgan faoliyatlaringizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. O'ylaymizki, hali sizlardan yana bu hujjatlar borasida kerakli va o'rinli yangi ma'lumotlarni kutib qolamiz. Qadrli muxlislar, shuning bilan bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Yana bir bor eslatib o'taman, bugungi suhbatdoshlarimiz sug'tishunos, taniqli sug'tishunos olim, tarix fanlari doktor professor Mirsodiq Isoqov hamda manbashunos tadqiqotchi Botir Abdullayevlar bo'ldi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda yana mana shunaqangi qiziqarli mavzularda sizlar bilan diydorlashguncha xayr, sog' va omon bo'ling.